Amollah kaçsın akıllı, Amollah kaçsın akıllı, Amollah'ını. Amollah kaçıp gitti, Amollah. Rossiyaning Amursk oblastida asosan o'zbekistonlik va qirg'izistonlik bo'lgan Gazprom ishchilari g'alayon ko'tarishdi. Oyligini to'liq ololmayotganidan shikoyat qilgan ishchilar zavod mulkiga ziyon yetkazgan va tartibni saqlash uchun kelgan OMON maxsus kuchlarini oldiga solib quvgan. Dushanba kuni ijtimoiy tarmoqlarda Amur gazni qayta ishlovchi zavod qurilishidan videolar tarqay boshladi. Videolarni tizib chiqqanda asosan o'zbek tilida gapiruvchi ishchilar Pudratchi rahbariyatidan norozi bo'lib, ofis binosida baqir chaqir qilganini ko'rish mumkin. Amur pulimizni bermaydilar. Yo'lini o'yib beraman. Keyin ular yo'lida uchragan narsalarga zarar bera boshlaydi. Birozdan so'ng norozilik ofis binosidan tashqariga chiqqanini ko'rish mumkin. Hatto rahbariyat mas'ullariga kuch ishlatishgan. Bolalar tibeshni duryapti mana. Ko'k kiyimli. BBC manbasining aytishicha, asosan turkiyalik ishbilarmonlardan tashkil topgan rahbariyat hodisa joyidan qochib ketishga majbur bo'lgan. To'polonni bostirish uchun voqea joyiga OMON maxsus kuchlar yetib kelgan. Biroq ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolarda OMON kuchlarining qochib yurganini ham ko'rish mumkin. Zavod matbuot xizmati hodisani tasdiqlagan. Renaissance pudratchi tashkiloti ofis binolariga zarar yetkazgan hodisa ishtirokchilari huquq-tartibot organi tomonidan hibsga olindi. Surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Hodisa bir guruh ishchilarining moliyaviy noroziligi natijasida kelib chiqqan deyiladi rasmiy xabarda. Ijtimoiy tarmoqlardagi xabarlarda ishchilar 2 oy karantinda ishlamagan vaqtida maoshlari kam berilganidan norozi bo'lgan aytiladi. Amursk prokuraturasi xabarida aytilishicha Renaissance Heavy Industries ishchilari maoshlarini ko'tarishni talab qilgan. Prokuratura ishchilarining mehnat huquqlari qanchalik amal qilganini tekshirishini aytgan. Shu bilan birga prokuratura Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining bezorilik bandi bo'yicha jinoiy ish ochgan. Amur gazni qayta ishlash zavodi Svobodniy shahri yonida qurilmoqda. Zavod Sibir kuchi quvuri bo'yicha Xitoyga yuboriladigan gazdan qimmatbaho tarkibni ajratib olishga mo'ljallangan. Zavod qurib bitkazilgach, Rossiyadagi gazni qayta ishlovchi eng yirik korxona bo'lishi kutilmoqda. Interfax xabar agentligining yozishicha, zavod qurilishiga 31 ming ishchi jalb qilingan. BBC manbalarining aytishicha, ishchilarning asosiy qismi Markaziy Osiyodan borgan mehnat muhojirlarini tashkil qiladi.